Bu millionerlar shunaqa qilar ekan. Ertalab o'tirib uylar ekan. Mana shu 2026-yilda men nima qilsam, meni bitta harakatim menga 1 millionta natija keltiradi. Qarang, bitta harakat, bitta natija. Bitta harakat, 100 ta natija. Bitta harakat, 1 millionta natija. Millioner daraxtni o'rmonday ko'radi. Shuning uchun bir marta harakat, bir marta natija beradigan harakatlardan siz ketishingiz kerak. Bitta harakat, bitta natija, u bo'lmaydi u. Bitta harakat kamida 100 ta natija beradigan harakatda qilishingiz kerak. Bitta harakat kamida 1000 ta natija beradigan harakatda qilishingiz kerak. Bitta harakat sizga kamida 10 mingta natija beradigan harakatda qilishingiz kerak. Shuning uchun agar siz to'g'ri shogirdni olib kelgan bo'lsangiz, uni rivojlantiryapsizmi, siz o'sha bitta harakat sizga kamida qancha natija beradi? 100 ta keldi. Bitta harakat 100 ta natija. Kim yaxshi tushundi? Mana shu narsani siz nima qilishingiz kerak? Rivojlantirishingiz kerak. Shuni ustida ishlashingiz kerak. Bu millionerlar shunaqa qilar ekan. Ertalab o'tirib uylar ekan. Nima qilsam bugun, mana shu 2026-yilda men nima qilsam, meni bitta harakatim menga 1 millionta natija keltiradi.